Mana ustalarni mahoratini qaranglar. Bu nima o'zi? Bu qanaqa chikin? Uragan nerjavinkani reshotkalar, mana karavotlar, navislar, kaziroklar. Nima kerak bo'lsa hammasini yasaydi. Narxini ko'r. Bu tayyor bo'lgan holati mana. Tayyor endi kafel terilsa. Buni nomi nima edi usta? Qo'lingizdagi? Argon, birja, svarka. Mana. Hamma viloyatga boraverasizmi? Ha, ketaveramiz aka. Mana. Telefon nomerlarini qoldiramiz, yozib telefon qilaverasizlar. Mana shunaqa kichkina reshotkami, kazirokmi, nimaki kerak bo'lsa hammasini qilar ekan. Sizni kuzatib turgan Rossiyadan podpischilarga salom deb qo'ying, bir narsa deb qo'ying endi. O'zimizning xalqimizga salom. Charchamay ishlayversinlar. Kommentariya o'z fikrlaringizni bildirasiz degan umiddaman. Like'ni bosaveringizlar. Bilmaganlar mashhur borib tarqas uchun. Mana zinalarim bitib qoldi. Bundan ham qiziqarli videolarni ko'rishni xohlasalaringiz obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'ng'iroqcha bosish ham esdan chiqmasin.